Orzu dilda yuribdi, garchi hozir yetmasmiz. Xudo ko'rib turibdi, shunday o'tib ketmasmiz. Yuzingizni burvarmang, boyvachchalik qilvormang, holimizdan kulvormang, shunday o'tib ketmasmiz. Biz piyoda, siz otda, biz g'amda, siz rohatda, nelar bo'lmas hayotda, shunday o'tib ketmasmiz. Axirga botgan akam, kibrdan totgan akam, qo'lini tortgan akam, shunday o'tib ketmasmiz. Assalomu alaykum, Qorasuv stoyankasida Dehqonjoydan Qorasuv qatnaydiganlar. Ma'mur akam yo'q, maza qilib olinglar. Mana Ma'mur akam Baykonurda Qozon cho'lida ketyapti mana. 573 Azamatjon, Ozod aka. Ozod aka pochtalar Fazliddinda qaytib ketdi. Xudo xohlasa samolyotda uchganda olib keladi, 3 kundan keyin samolyotda uchar ekan. Saidullo akamga ayting. Farhod akam nosi qaytib ketdi. Biz noslarni oldirib qo'ydik, hammasi reyd bo'layotgan ekan. Mana Shuhrat aka, Rustam aka, Ikromxo'ja aka, Omonov, Ma'mur akam yo'q, maza qilib kira qilib olinglar. Moskvaga ketyapmiz mana.